Jamol aka, kecha pomidor sotilib ketdimi? Pomidor kecha sotib yubordik. Odamlar so'rayapti, bizaga ham kerak. Bugun 5000 so'm pomidor. Оптом ga. Оптом ga. Buni Sanamiz 9-iyun, haftani seshanba kuni. Nechi pul bananlar? Mana 17 ming, assalomu alaykum. Оптом ga. 4000. Оптом ga. Оптом ga. Bo'ladimi? Kiloga yo'q. 15 ming? Donaga оптом ga 15 ming. Nechi pul? Kartoshka оптом ga. 4,5, 4,5. Kiloga yo'qda, to'g'rimi? Kelagan ketaveradi. 7,5 odamiz akajon. Shaftoli? Оптом ga bu, kiloga yo'q bu. Nechi pul banka? Banka 40 mingdan blogi. Mana bankalar. Dan sindi xullas? 90. 190 qopiga. Mana bodring bugun narxlari ko'tarilgan. Kiloga yo'q. Guldori 5000. Оптом ga bu ham. 8000. Ko'tarilibdi-da. Pomidorchi? 7000. Bolgar nechi pul? 6000. 6000. Olmalar nechi pul oldingiz? Ha? 16 ming. Olma nechi pul, tog'a, olma? Yo'q, oldi opa. Nechi pul berdingiz? Bilmayman, man balla bilan. Bitta yeb ko'ring deb. Ha, yo'q. Nechi pul berdingiz? 5 mingdan. Oq olma? Yangisi nechi pul? Yangisi, akajon, narx tushdi 1000 so'm. 15 ming so'm. Eskisi-chi? Eskisi narxi 12 ming so'm. Nechi pul dedingiz? Pomidor оптом ga nechi pul beryapsiz? 5,5. 5,5 оптом ga-da, to'g'rimi? Kimniki? Nechi pul bodring? Bodring 7 ming, qopi 200, 210. Оптом ga. Оптом ga. 10 ming, 11 mingga, to'g'rimi? Qancha bilan? 10,5. 20 ming. Zaldori.